Oyisi ishdan uyiga kelganida uning sevimli yashil chashkasini sinib qolganini ko'rdi. Uyda o'g'li Murod va Mosh laqabli mushugi bor edi. Oyisi so'radi: "Chashkani kim sindirib qo'ydi?" Murod yelkasini qisdi. "Demak, Mosh sindirib qo'ygan", deb oyisi asabiylashdi. Va Moshni tashqariga haydab, eshikni qulflab qo'ydi. "Oyi, tashqari sovuq, qor yog'yapti axir. Mosh sovuq qotib qoladi", deb gap boshladi Murod. "Qo'yaver. Biroz sovuq qotsa, narsalarni sindirmaslikni o'rganadi." Oyisi uy yumushlarini bajarishga ketdi. Mushugini ham, o'g'lini ham unutdi. Ozginadan keyin qarasa, mushuk uyda yuribdi. Ammo Murod yo'q. Murod tashqarida sovuqdan dir-dir titrardi. Oyisi tashqariga chiqib, Muroddan so'radi: "Sen bu yerda nima qilyapsan?" Murod boshini osiltirgancha titrab javob berdi: "Oyi, chashkani men sindirgan edim."